kesuvchilar, urunma va vatarlar kesmalari. Birinchi kesuvchi vatarlar kesmalarini ko'rib chiqamiz. Mana rasmda aylana tasvirlangan, uni ikkita vatar o'tkazilgan, mana A, B va C, D vatarlar o'tkazilgan. Bu vatarlar mana F nuqtada kesishyapti. Mana birinchi vatar, A, B vatar bu kesish nuqtasida A va B ga teng bo'lgan kesmalarga bo'linyapti. İkinci vatar S ve D ga teng bo'lgan kesmalarga bo'linyapti. Mana D kesma. U holda quyidagi tengning o'rinli bo'ladi. A ko'paytiruv B teng S ko'paytiruv D. Ya'ni kesuvchi vatarlar kesmalari ko'paytmalari o'zaro teng. Ya'ni A ko'paytiruv B S ko'paytiruv D ga teng bo'ladi. Endi kesuvchi va urunma haqidagi quyidagi tasdiqni ko'rib chiqamiz. Rasmda aylana tasvirlangan, unga AB urunma o'tkazilgan. Aniqrog'i bu AB urunma kesmasi, lekin ayrim hollarda urunma ham deb yuritiladi. AB urunma kesmasi AD kesuvchi, kesuvchining aylana tashqarisidagi qismi AS. Bu holda quyidagi tenglik o'rinli bo'ladi. AB kvadrat teng AS ko'paytiruv AD. Ya'ni AB kvadrat mana bu kesmaning kvadrati AS ko'paytiruv AD bo'ladi. Urunma va kesuvchiga oid masalalarda mana shu tenglikdan foydalanamiz. Yana yuqoridagi tenglikdan va quyidagi muhim natija kelib chiqadi. AS mana aylana berilgan. Aylanada ikkita aylana tashqarisidagi nuqtadan A nuqtadan ikkita kesuvchi o'tkazilgan. Mana bittasi AD1 va ikkinchisi AD. Mana ikkita kesuvchi o'tkazilgan. Birinchi kesuvchining aylana tashqarisidagi qismi AS1, ikkinchisiniki esa AS. Bu holda quyidagi tenglik o'rinli bo'ladi. AS ko'paytiruv AD, ya'ni AS ko'paytiruv AD teng bo'ladi AS1 ko'paytiruv AD1. Mana bu ikkita ko'paytma bir-biriga teng bo'ladi. Bu yuqoridagi tasdiqdan kelib chiqadi. Chunki AS ko'paytiruv AD AB ni kvadratiga teng, urunmani kvadratiga teng, mana AB kvadrat AS1 ko'paytiruv AD1 ham AB, ya'ni urunmaning kvadratiga teng. Shu sababli o'ng tomonlar teng bo'lganligi sababli chap tomonlari ham teng bo'ladi. Ya'ni quyidagi tenglik o'rinli bo'ladi.